Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidilda. O'sha bugungi videomiz sotiladigan 3 ta novvoschamiz bor. Yetim bo'lsa ishqibozlarga uchalasi ham yetim novvoschilar. Shularni narx novvosini aytib o'tiladi. Oxirigacha videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Video ostiga like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga yakshanba, sanamiz 7-may. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Qana bo'lsam boshladik. Ma'lumotlarni xudolar so'rab o'tamiz. Uchalasi ham eng qizig'i novvoschilar. Mana o'si dadili, eng dadili mana shu bo'lsa, mana ikkalasi bir xil ekan deyarli. Nog'lasa bularni yeb salomligi hamma joyda, salomligi. Ular endi sut ichaveradi. Narigisiga o'tayveraman. Ha, buni sut ichaveradi. O'tayveradi. Bu ikkalasiga sut kerak, narigisiga endi o't bilan to'g'risa o'zini yeb olmay payti kelib qopti. O'zimiz aytadigan mollar bo'lar, ha? Hammasi. Ha, qashqasi uruq. Uruq qo'yilgan. Mana shu narsaga o'zi haqiqatda ko'rinib turibdi, to'g'risi ko'rinishi ham qo'li baquvvatligi o'zi uzoq uruq o'xshayapti. Necha kunlik bo'lsalar bular? 25 kunlik. 25 kunlik ikkalasi. Bu kattasichi? Kattasi 2 oy. 2 oylik. Ha, ancha o'zini dadil bo'lib qopti. 2 bo'ldi kattasi. Kattasi ham ko'rib turibsizlar, mana ozgina to'g'risi mana qaydasam yorug'da ko'rinsa kerak, lekin kuchli novvos bo'ladi. Xulosa uzunligi ham, oyoq qo'li baquvvatligi ham ancha ko'rinyapti shekilli. 2 oylik yo 25 kunlik bo'lsalar. Donaga ham hammasi ham sotilaveradi. Qiziqqanlarga. Sotilaveradi. Endi bularga to'g'risi bu ikkalasiga sut kerak. Havoda nima qilaman desanglar, shu 15 kun sut bilan bo'lib, yag'ini misol uchun kepay, slyoz qilib eplasanglar ham bo'ladi. Havoda sut bo'lsa, lekin zo'r katta bo'ladi. Mana ular o'ta boshqacha ekan, mana shu oyoq qo'li uzun bo'ladigan novvoschilar. Yetim bo'lsalar, ular farqi yo'q. Faqirda ham sutda ham ichaversa kerak ular, sutda ichaveradi. Mana xolay ayir sigirlaring bo'lsa, sigirni sigirlaring emizsa, bularga farqi ham yo'qradi. Pullari nech bo'ldi bularda? O'lkalasiga 4,5 narkam. Kam bor ikkalasiga. Mana kattagacha 6 million ekan. Kam bor. Ay, uchalasini olaman desangiz, arzonroq qilib beraman. Kelishadi. Kelishiladi. Dastavkalari ham kelishiladi. Dastavkalari oylik bo'yicha. Qilib beraman shu. Narxlar ichida. Narxlar. Uchalasini olaman desangiz, donagacha. Donaga bo'lmaydi. Yo'q. Donaga. Dastavkalari uchalasini olaman desangiz ham vodiy bo'ylab dastavkalar bilan qilib beriladi, aga donaga endi yetkazib beriladi, kelishilgan oldi. To'g'rimi? Tanish bilishi bor. Yetkazib beriladi, misol uchun sizlarda sharoit yo'q bo'lsa, xudo xolasi uylaringizga olib borib beriladi. Beshikat ko'rib turibsizlar, novvoslar. Danay, anchalik dadil, mana bo'lsa endi ancha novos bo'lib qolgan, oyoq qo'li ham baquvvat, rangi ham chiroyliq ekan, hammasi lekin bir biridan to'g'risi chiroyliq. Endi eng chiroyligini mana bu desalar, narigi qashqasi bor, haqiqatdan zotgarligi uchun ancha kuchli. Mana bu endi polvonligida polvon ancha. Anaqa yetim bo'lsa so'raganlar, xudo xolasi ko'p edi, anchadan beri so'rashayotgan bor edi, misol uchun. Molim bolasi xunajon, novos bor, baxmoqchidim deganlarga, yoki bolasi 2 ta, 3 ta qilmoqchi bo'lganlarga, mana shu ikkalasi kichkina narsa va yaxshi variantda. Mukattani ham o'zlarini uchrasini orzun qilib kelishtirib beriladi. Qiziqqanlar telefon nomerda ayting. 93. 93li. 254. 254. 11. 11. 71. 71. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telefon qilsanglar ham, Telegramlardan yozsanglar ham javob beriladi. Keyinroq ko'rayotganlarga shu akalarda ham xolasa har xil mollar bo'ladi. Endi yetim bo'lsalar ham uchrab turadi, katta mollar ham hammasini bo'lyapti. Bo'ladi. Bo'ladi. Telefonlasanglar ham xolasa topib beriladi. Chunki o'shagan biz olaman deganlar bemalol tavsiya qilaverasizlar, to'g'risi sog'lomligi eng muhimi, shu nuqsoni yo'q bularda. Yo'q. Endi yeb ichib ular o'tiydi-yu, janaqa dadilik bo'lmasa ham sog'lomligi xudo xolasi sog'lom. Sutni lekin men bilishimcha qancha o'zi ichaversa kerak bular. Bezatkaz ichaversa kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat deb qolamiz.